بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز تلی تماشا بینلر. بگم بس سیز بلن جمعیتمزده اوچراب تردگن یعنی بر مخم موضوع حقیده گپلشمز. بلسیزمی بعضن کزمزگه چرایلی بولیب کورنگن نرسالر اصلده بزنی حیاتمز اوچین کرکسیگ بولیشی. بس انتلایاتگن گوزل حیات aslida tanazzulimizga sabab bo'lishi, zarar keltirishi mumkin. Bugun biz sizga yana bir voqeani namoyish etamiz. Unda hayot yo'lidagi xuddi shu toyishlarni ko'ramiz. Qahramonimizning hayoti bir tomondan tartibli, xavotirsiz ko'rinsa-da, uning tanlagan yo'li baribir havas qilarli emas. Oila kishining hayotida eng asosiy tushuncha. Maqsadimiz ana shu fikrni namoyish qilmoqchi bo'lgan voqea orqali sizga ham tushuntirib berishdir. Keling, hozir voqeani tomosha qilamiz-da, so'ng xulosa qilamiz. Marhamat. Assalom, yaxshimisan? Shu gapni keyin gaplashsa bo'lmaydimi? Uydaman. Xo'p, uydan chiqib oling. Keyin o'zim qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti. Dadasi keling. Bo'lakim usulim ona qizim. Yashnam oldingizmi? Choy iching. Uydagilaring yaxshi ekanmi? Tinch o'tirishibmi? Ha, shukr. Yaxshi. Biroz dadamni toblar qochibdi. Shunga xavotirlandim. Nima bo'pti o'zi so'rading? Qon bosimlari ozgina o'ynab bezovta qilibdi. Havogami, kun birdaniga isib ketganigami? Biror narsa kerak bo'lsa aytinglar dedim. Aytdim. Hamma aytganlaringiz aytdim. Uydagilar eshitib xursand bo'lib qolishdi. Rahmat. Dadang ham, aking ham o'zi bilib aytmaydi baribir. Bizdan yordam olgisi kelmaydi. Xijolat bo'lishadi-da dadasi. O'shaning uchun sekin onangdan so'rab olgin. So'rab bilib olsang, yordam beramiz. Agar juda ham olishgisi kelmasa, qarzga berib turamiz. Keyin topganinglarda berib yuborasizlar deysan. Akang bilan gaplash. Xo'p, dadasi. Qizim, nonushta qilib oldingmi? Bor, maktabingga tayyorlan. Yaxshiyam siz borsiz, dadasi. Hech. Qo'ldan kelgancha yordam beray deyman. Yo'q. Dadamning shunchaki yo'llari bor. Birortasi siz aytgan gapni aytishayotgani yo'q. Singlingni to'yini hali boshlashmadimi? Yo'q. Qudalar jim. Biz ham kutyapmiz. Agar to'y boshlamoqchi bo'lsa, ertaroq aytgin, xo'pmi? Biz ham tayyor turishimiz kerak. Xo'p. Dadasi, bugun vaqtli roshdan kelasizmi? Bilmadim. Nima so'rayapsan? Bilmadim. Dadam o'ylaganimgami?
ozgina uyqum chalaroq bo'lgan ekanmi, negadir topim yo'q. Shunga vaqtli ravishdan kelsangiz, qizingizni o'zingiz maktabdan olasizmi? Qo'shimcha darslar bor. Deyotgandim-da. Bilmadim dedim-ku. Qani ish tugasin-chi? O'shanga qarab o'zim qo'ng'iroq qilaman. Yo'q, agar o'zim yaxshi bo'lib qolsam, borib olaveraman. Xo'p, tushundim. Vaziyatga qaraymiz dedim-ku. Ishxonaga boray. Vaziyatga qarab qo'ng'iroq qilaman. Yana nima? Ano, bir bo'sh bo'lganimda teatrga olib boraman degan edingiz. Esizdami? Esimda. Kasalsanmi? Mazang yo'q, qanaqa borasan teatrga? Siz teatrga olib boraman desangiz, tuzalib qolaman, dadasi. Qizimizni o'zim maktabga tashlab o'taman, xo'pmi? Sen tezroq tuzalib olsang, ertaga teatrga boramiz. Rahmat, dadasi. Kechgacha oddiy bo'lib tuzalaman. Qizingizni ham o'zim maktabdan olib kelaman. Kechki nima ovqat qilib qo'yay? Shu bir aylanib kelish bo'lsa, ziyofat bo'lsa, darrov oddiy bo'lib tuzalib ketasiz. Dadasi. Tuzaltiringiz. Nima ovqat qilay? Xamirli ovqat. Alo. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisan? Nima bo'ldi, ertalab telefon qilganding? Uyga mayda juda kerak edi. Xo'sh. Keyin boradigan joyim bor edi. Shuni so'ragan qo'ng'iroq qilgandim. Ha, borganda gaplashsa bo'ladigan gap ekan-u, zarilmas ekan-u. Xo'p, so'ragan deganingiz uchun qildim-da. Xullas, menga qara. Men uydaligimda menga umuman qo'ng'iroq qilmas, tushundingmi? Juda zaril ish bo'lsa, SMS yozgin. Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi. Boshqa qaytarmaydi. Bo'pti. Ishingiz qachon tugadi? Bilmadim. Vaqtliroq tugatsam kerak. Ishxonangni olib ketaymi, o'zing vaqtliroq borib turasanmi? Yo'q, o'zim boraman. Menga kelasiz. Bugun kechgacha, yarim tungacha seni uyingda bo'laman, lekin qolmayman. Tushundingmi? Uyga bugun ishim ko'payib ketdi, kech boraman deb aytib qo'yaman. Bo'pti. Bo'pti, ko'rishguncha. Nazira, yaxshimisan? Ishdaman, bilmadim. Kechroq borsam kerak, ishlarim ko'p. Nigorani ham maktabdan olib keldingmi? Ha. Qizimga berchi. Assalomu alaykum, dada. Yaxshi keldingizmi, qizalog'im? Va alaykum assalom. Yaxshi keldim. Nima olib boring sizga? Shokolad. Bo'pti. Oyingiz bilan ovqatlanib, aytganlarini qilib o'tiring. Men kechroq boraman, xo'p? Ha, bo'ladi. Bo'pti. Assalom. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Zar. Yaxshimisiz? Mana u sizga. Nima bu? Bozorning eng sarxil mevalari. Voy, bu eng zo'rlarini tanlab oldingizmi, deymi? Sizga o'xshagan. Yana bormi? Xotiningizga? Xavotir olmang. Yana bor, mashinamda turibdi. Xuddi shunaqasidanmi? Xuddi shunaqasidan. Ishonmayapsanmi? Olib chiqib ko'rsataymi? Qanaqa navidan, necha kilodan, qancha miqdorda, shartmi, shartmas? Yo'q, shartmas. Shunchaki esingizda bo'lsin. Adolatli bo'lishingiz kerak.
این عدالتی آدم من منه دنیا ده گپیو مهم کدی اون ده بو میوالانه موزلت کشکی جالی ما کسیب آب کسیزم میلی اوقات چه؟ اوقات هم اسم؟ اوقات هم میلی یرم کاس آب کلین چونکی قاگن یرمانه اون یه بار بگی من عدالت بسید سوالی رحمت تلفونیز کم اگه؟ بلمدم قرمدم بلسو قرمسم کمیم خاطر جم بارده سینه همیچه اینده کوب گب بارده یوغی ده دست جا سیزی کچلیم از من دنم هم گب بولم اوی ایش ایش اوی ایش قلب تنچ بسیز بولده داده دسته تنچ تنچ ایت کنچه انو بیان یا بیرگن اترم سی بیپسم وای یاختم جدیم یاخت برکت آفی بیت ده سیپم هم بر خفته ایگنم نخده گیت میدیه داده سی شمیز یو امانده چون تیلرنه قرسم ایچیدن چیک چکب گلده چیک؟ چیک؟ قرنگا چیک؟ آدی چیک انو نرس آگیندن کیم بیرده یو اوشه نقا چیک چکب گلده دو اوکسم حالا گی مینگ آگین اتریزدن بیدم از کتا آگینی کن سیزه؟ دوکانگی ارتاقم بلن برگه کرگنه دیک چون دیگه اویم خاطنه گی آلده کیگن من پلاستیکیم دن توله واردم و نقد خوب کنم گه بیرد من این قرین دادست سیز ایاللر اتر دکانه گه ارتاق از برن کرست من وام اقا با ایاللر اتر دکانه گه اتر ایلب سنچو گرگنم یا اوت پیت ایت کندم یولم دن چطه شو آوردی ها یخش یخش مایل رحمت دادست برگی تابی کوب کوب اوشه کوچه دن اوتف اوتف درین من ماشنا قنر سلا آب گله سیزده که من سیپ سیپ بیرم کشلرم یقری چیه نورسم تشه وال بگم بده من چیکده الو الو سلام علیکم و علیکم السلام Uyda paytimda qo'ng'iroq qilmagin deb necha marta aytganman senga? Ishim bor edi. Shunga qo'ng'iroq qilgandim. Bo'ldi, boraman. Menga hech narsa kerak emas. Men uchun biror narsa pishirib ovora bo'lma. Kechki choyxonam bor. O'shangacha orasida kirib o'taman. Xo'p, chiq telefon qo'yaring. Bo'pti. یعنی نمانو باشلدین؟ هیچ نمانو باشلگنم یوخ اگر جخلم چخمیده ده وده برسیز ایتما سن آلدن اید کیگم اویلب کورم قرقم ها گفرمسی ایندن آلدن جخلم چخش چخمس لگن قدتن بلم بود خوب ایتما خلاص کچه بازار که چشکنم خب قریم قنقه چرالی متریال آلدم یاشی ایکن من زقلب تکترب کهی بیر یاقتو ما؟ تکترش که تکترم من فقط بونو سنم از من اکی شکفته دربته بندن اکی کشیلی آگندم گلشه نما یولو بار کو بزرگی چکندم شو مطا یاقب کالده شوندن کولی کشین خاخلی من دیسیز برکت آب کر خاتنم بازار آرالب یرمز لیگیمه جوده یخشه بلده بازار آرالب یرگن تقدرم دیم هیچ کچان خاتنلرن مدیلن ساتوامی من که خب اما لسه بولده که ایش خونم که کلده ایش خونم دیگه آپالر شو منتریال تل بیرشته دیسیز
Qo'y shuni bosh ortmasdan, o'zing indamasdan tiktirib kiyib yuraverg'in, unga Naziraga o'z bosh qo'yib beraman. Yo'q, unaqa demang-da. U sizning xotiningiz bo'lsa, rosti sizni qanaqa hurmat qilsam, uni ham xuddi shunaqa hurmat qilaman. Buni ustiga ikkalamizni teng ko'ring, teng ko'ring deyman-u. Lekin to'g'risini aytsam, teng ko'rishingizni ham xohlamayman. Aslida uni ko'proq hurmat qilishingiz, ko'proq yaxshi ko'rishingiz kerak. U sizning ayolingiz chunki. A, menga bo'lsa, sizni borligingiz o'z yetadi. Bo'pti. Bo'pti. Rostami? O, eshik tagiga qo'yib qo'yib ketayotganda olib chiqib ketaman. Chiroyli qilib boraveraman. Xo'p. Mumkinmi, o'rtoq boshliq? Ya, ke do'stim. So'rab nima bor? Indamay kirib kelavermaysan. Yaxshimisan? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Ha, endi siz rahbar odam. Soyangizdan xodimlar hayiqib tursa, so'rab kiramiz-da, do'stim. Menda nimaga hayiqadi? Ha? Nima, men qo'rqinchli odammidim? So'rasam ish so'rayman, talab qilsam ish talab qilaman. Mayli, eng asosiysi oyligini vaqtida berib tursang bo'ldi. Bo'pti. Menga qara. Kecha teatrga boribsan deb eshitdim. Kelin bilan birga bordinglar. Ha, Nigorani bizgiga tashlab ketmabsan, biz qarab turardik kelining bilan. Kelin bilan ham birga bordik, faqat boshqa kun borgandik. Kecha bir sinfdoshim bilan bordik. Sinfdoshim bilan? Ha, men ham sinfdoshimanki, kim u? Sinfdoshim deyapman, kursdoshim deganim. Ko'rishmaganimizga ancha yil bo'lgan edi. Maktabda o'qituvchi bo'lib ishlayotgan ekan. Ko'rishib qolib, tasodifan birga teatrga tushdik. Ko'rishib qoldingmi yo ataylab uyishtirib ko'rishdinglarmi? Odamda bir ko'chada ham ishlar bo'lishi mumkinmi? O'zining ko'chada ham bir muammolari bo'lishi mumkinmi? Hamma tashvishmayman, senga aytavermayman-ku. Xo'p, mayli. Kecha yakshanbada qayerda eding? Uyingdagilarga ishga ketdim debsan. Yakshanba kuni bizda ish yo'q. Qayerga bording? Bo'ldi qiyin. Nima? Endi qayerda yurganimni hisobini berishim kerakmi senga? Menga qara bola, o'zingga qarab yurgin. Bilasan-a, agar nojoyi harakat qilyotganingni sezib qolsang, darrov dadaning nomerini topib telefon qilaman. Keyin qishloqqa yetalashib ketasizlar. Rahbarligingga ham qarab o'tirmayman. Bo'ldimi? Qani endi bir ko'tarilsinlarchi. Darrov chiqib bemorlaringizga qarang. Hammayli. Lekin men jiddiy aytyapman, o'rto. Ne yo'lingga qarab yur. Xavotir olma, juda to'g'ri yo'lda yuribman. Bu qayerdan bildim meni Gulshan bilan teatrga borganimni. O'zi beparvo, beg'am bir odam bo'lsa, kimdan eshitdi ekan? Yo'q, bu eshitib qolmaydi. Chunki birovni suhbatiga quloq soladigan, gap o'ylaydigan odati yo'q. Bunga aniq kimdir aytib bergan. Kim aytdi ekan? Ishxonadan kimdir ko'rdimikan bizni? Ya, ishxonadan bo'lsa men ham ko'rardim-ku. Yo taxminan aytdim. O'tgan kuni meni mashinamga o'tiruvdi. Mashinada teatr biletini ko'rganmikan, a? Dostongacha kelgan gap uyga bormay qolmaydi. O'zi bu doston hamma gapni oxirida eshitib yuradi. Yoki Nazira ham sezdimikan, a? Gulshanchi. Gulshan oshirib yuboryaptimikan, yo? Teatrga bormasligim kerakmidi? Tinchgina uyda uchrashib yuraverishim kerak edi aslida. Yoki hammasini bo'ldi qilish vaqti keldimikan? Oxirini o'ylab ham ko'rganim yo'q. Bundoq bir ko'rishaylik ham demaysan-a? O'zim qo'ng'iroq qilmasam esingga ham kelmayman. Voy,
Ha o'zing ku doim ish bilan bandsan. Qachon qaram yelkingga nimalandir ilib olib, u yoqdan bu yoqqa yurganing yurgan. Band bo'lganim bilan agar bir marta qo'ng'iroq qilganingda san uchun albatta vaqt topardim. Voy, sen ha o'yin telefon qilsalik 2 minut ortiq telefonda gaplashmaysan-u, menga vaqt ajratarim deng. Bilasanmi, Sohri? O'yin bilan o'zi 2 minutdan ko'p gaplashib bo'lmaydi. 3-chi minutdan boshlab qachon yerga tegasan, san yerga beraylik, sovchi keldi, darrov shunaqa mavzular boshladilar. Voy, axir nimasi yomon yerga tegdi ishsa? Nima qilaman? Qolaversa, ana u alkash ering bilan ajrashganingga ham 4 yildan oshdi. O'g'ling hali ham ota-onang bilan yashayapti. Ota-onam bilan yashayotgan bo'lsa, o'zini buvisi, o'zini bobosi. Buning ustiga o'g'limni dadam tarbiya qilganlari yaxshi. O'g'il bolaga baribir erkak kishining tarbiyasi muhim. A shuning uchun ham erga tegishing kerak edi. Xo'p, sen ham boshlamagin. Shirinligini ye. Menga qara. Hayotingda kimdir bormi? Yo'q, kim bo'ladi? Avvallari bunaqa pardoz-andoz qilmasding. Kiyimlaring ham o'zgarib qolgan. Hech ham bunaqa ochiq-sochiq kiyinmasding. O'zingga qulay kiyim kiyib ketaverarding-da. Shunga so'rayman. Nima endi, ozgina o'zimga qarasam darrov hayotimda kimdir paydo bo'lgan bo'ladimi? Qo'ysing-chi bunaqa gaplarni. Aytaman-da. Hali telefonda gaplashganimizda ham ovozlaring boshqacha, bir xushchaqchaq odam bo'lib qolganding-da. Shunga so'rayman. Toba. Xursand bo'lsam ham yoqmayman, xafa bo'lsam ham yoqmayman. Nima bo'lgan o'zi senga? Agar kimnidir topsam, birinchi bo'lib senga aytaman, xo'p? Hech ham xavotirman. Mayli. Bir kun uchib chiqib qolar. Bunaqa gaplarni qo'y. Undan ko'ra kim bugun manikida qol. Ikkalamiz mazza qilib sirlashib yotamiz. Voy. Erimga nima deyman? Voy. Erimga? Erim bolalar bilan qishloqqa ketgan deding-ku? To'g'ri, ketgan, lekin ertaga ertalab qaytib keladi-da. Men ham ertaga qoldimayapman-ku, bugun qol. O'zi darslarim bo'lgani uchun qishloqqa bora olmagandim. Erimga dugonamkida qolaman desam, nimadirkin-a? Hech narsa demaydi. Meni taniydi-ku, to'g'rimi? Ikkalamiz tushuntirib telefon qilamiz. Qani, telefon qilib ko'ringchi. Yaxshimi? Oy, turdingmi? Rahmat. O'tir. Kech qolmayapsanmi ish qilib? Yo'q, kech qolmayapman. Darsim ikkinchi parada. O'quvchilarim ham shunga qarab kelishadi. O, zo'r-ku. Bemalol ovqatlanar ekansan. Ol issiqqini. Yo'q, yegim yo'q ertalabdan. Faqatgina suv ichaman. Voy, toba. Senga deb pishirib o'tiribman. Rahmat. Mayli, bu shirinliklardan yendi. Menga qara. Shu uyingda kimdir borga o'xshaydi-da. Tushunmasan, kim bo'ladi? Yo, shunchaki bu uy sen yolg'iz yashaydigan uyga o'xshamayapti-da. Kim borga o'xshaydi? Bu uyda sendan boshqa erkak kishi ham yashaydimi? Jinnimisan? Nima kechasi bilan poylab chiqdingmi? Yo'q, u ma'noda emas. Qanaqadir yolg'iz yashaydigan uyga o'xshamaydi. Erkak kishi ham sen bilan yashaydigan uyga o'xshaydi. Voy, toba. Menga qara. Ingliz tilidan dars berasanmi yo isqvarlidanmi? Bor, men senga jiddiy gapiryapman. Men ham jiddiy aytibman. Isqvarlini qayerdan o'rganding? Menga qara. To'g'risini ayt. Hayotingda kimdir bormi? To'g'risini aytayapti. Yo'q. Mayli, xo'p, qara. Agar hayotimda kimdir bo'lsa ham, u bilan rasmiy, qonuniy nigohdan o'tmagunimgacha hech kimga aytmayman. Senga ham. Ha, demak bor. Yo'q. O'shancha ovqatingni yegin, bo'l. Do'kon aylangan tushamiz. Mayli. Baribir bo'laman. Hozir
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Namuncha. Qachondan beri eshikni qo'ng'iroq qilib chalaman? Voy, uy tozalayotgan edim. Shovqinda eshitmabman. Aytgancha, uyimizni qo'ng'iroq ishlamayotganiga ancha bo'lgan-ku. Taqalatimda qayta-qayta shuni nazarda tutyapman. Namuncha? Bo'lingiz qilib. O'zingizni yuz tanyapsizmi? Taniyapman. Adashib qolganim yo'q. Qizing qani? Qizingiz o'rtoqlari bilan pastga o'ynashga tushgandi. Ko'rmadingizmi pastda? Pastda ko'rmadi-ku. Nima deysiz? Hech narsa, ishing qilaver. Kiyimingizni almashtirib chiqing, ovqat sizaman. Sezdirib qo'yishingni bilardim. Lekin yaxshi ham men bilibman. Lekin sen ham bilmasliging kerak edi. Mana bilding. Xo'sh. Nima demoqchisan? Yana kimlar biladi? Hech kim. Ulingni dugonasi bordir, ota-onasi bordir, aka-singlisi bordir. Yetim bo'lmasa kerak? Hech kim bilmaydi dedim-ku. Biz shunga kelishganmiz. Bundan keyin ham hech kim bilmaydi deb o'ylaysan-da? Biz kelishganmiz. Hech kimga aytmaymiz deb gaplashib olganmiz. O'zi kim o'zi? Ha? Qatta ishlaydi. Ismi nima? Ayta olmayman o'rta. Aytdim-ku. Hech kimga bildirmaymiz deb kelishib olganmiz. Xo'p, aytmasang aytma. Bu yog'i nima bo'ladi? Shuni o'yladingmi? Nima? Nima bo'ladi? Hech kimga bildirmayman deyapsan. Uni bolasi bor deding. Ertaga sandan uy talab qiladi. Xotiningdan rashk qiladi. Oilangdan sovutmoqchi bo'ladi. Ko'proq men bilan bo'ling deydi. Shuni o'yladingmi? Unaqa bo'lmaydi. U juda ham yaxshi, ishon. O'ynash yaxshisi bo'lmaydi, tushundingmi? U o'ynash emas. Ikkinchi xotinim, nikohimiz bor. Ikkinchi xotinmi, uchinchi xotinmi, baribir yaxshisi bo'lmaydi. Ishon. U rostdan ham yaxshi. Uyiga biror narsa ko'tarib borsam, uyingizga ham oldingizmi deydi. O'ziga biror narsa olib bersam, xotiningizga ham oldingizmi deydi. Lekin bu gaplarni hammasini chin ko'ngildan aytadi. Shunaqa deydimi? U hech qachon chin ko'ngildan aytmaydi-ku. Tushundingmi? U seni ishonchingni qozonish uchun aytadi. Unaqa emas, do'stim. U rostdan ham yaxshi. Ke, bo'ldi qilgin endi. Baribir bo'lmaydi, o'rta. Yaxshi ish qilmayapsan sen. Lekin undan ham kechib keta olmaymanda, tushunyapsanmi? Unga faqat men kerakman. Tushundingmi? Faqat yolg'iz men kerakman, boshqa narsa kerak emas unga. Sen jinni bo'lib qopsan, o'rta. Hazil siz jinni bo'lib qopsan. Sen bu klinikamdan borki, ko'p yolg'iz ayollarga keraksan, tushundingmi? Ket, do'stim, qo'ygin. O'zi aslidachi hammasini san chalkashtirib yubording. San chalkashtirib tashlanding. Hammasi tinchgina ketayotgan edi. Hamma yoqni chalkashtirgan o'zingsan. Lekin boshingga tashvish ottiryapsan, o'rta. Aslida o'rtamizda muammo yo'q. Lekin munosabatlarimiz bilib qolishgani muammo, tushunyapsanmi? Muammo yo'q. Hozircha muammo yo'q. Tushundingmi? Hali ishonchingga kirib olsin, keyin ko'rasan muammoni. Xona vayron qiladi seni hali. Unaqa emas. To'xta, men bilan tortishma. Xo'p, yoqtiribsan. Ikkinchi xotinga balo bormi? Sani bu ishlaring menga umuman yoqmayapti. To'g'risi, men qarshiman lekin o'rta. Sendan ruxsat so'rayotganim yo'q. Tushundingmi? To'xta. Kerak bo'lsa bundan keyin ruxsat so'raysan, tushundingmi? Sani bu yo'ldan qaytarish uchun senga qancha yomonlik qilish kerak bo'lsa, hammasini qilaman, tushundingmi? Kerak bo'lsa kechib ketsang ham mayli. O'zi bitta sen yetmay turding. Uch hafta bo'ldi. Xabar ham olmaysiz, uyga ham kelmaysiz. Yoki uchinchisini topib oldingizmi? Boshqasini. Qanaqa boshqasi? Shunchaki ishlarim ko'payib ketdi.
Bundan tashqari xizmat safariga borib keldim o'rtada. Mayli. Asosiysi xotiningiz yaxshimi? Qizingiz, oilangiz tinchmi? Yo'q. Hammasi joyida. Yoki mendan biron gap o'tdimi? Nimadir xato gapirib qo'ydimmi? Hammasi joyida dedim-ku. Lekin Naziraning oldida xijolat bo'lyapman. Xuddi hammasini bilib turganga o'xshaydi. Shuncha xijolat bo'lyapman. Sobir aka. Shu payt kecha sizdan hech narsa so'ramadim. Lekin hozir bir narsa so'ramoqchiman. Iltimos, xotiningiz bilan o'zim gaplashing. Nima deyapsan, kallang joydami? Qanaqa gaplashasan? Hammasini to'g'ri tushuntiraman. Unga men uchun sizdan hech narsa kerak emasligini, hech narsa talab qilmasligimni aytaman. Xotinim oldida senga nima bor? Nima kerak bo'lsa, mana mendan so'ra. Hammasini o'zim olib beraman. Sizdan so'raydigan bo'lsam, faqat siz keraksiz, bo'ldi. Agar xotiningiz bilan urushib qolib, u sizni tashlab ketsa ham, ishoning, men har doim yoningizdaman. Gulshan, nima deyapsan? Sen qachon buni o'zgarishga ulgurding? O'zgarganim yo'q. Haqiqatda aytibman. Sen bilan hech kimga aytmaslikka, bildirmaslikka kelishgandik-ku. Shundoq ham hech kimga aytganim yo'q. Shunchaki xotiningizdan qo'rqqaningiz uchun o'zim gaplashay dedim. Ya bo'ldi qil. Hech kimdan qo'rqayotganim yo'q. Ayniqsa xotinimdan. Lekin menga ham keraksiz. Meni ham haqqim bor-ku sizda. Endi haqqingni talab qilishni boshladingmi? To'g'ri tushundingiz meni. Qanday tushunishni o'zim bilaman. Uyinga kir. Meni kutma. Kelmayman. Tush. To'xta. Menga qara. Ishxonangacha qidirib kelgan, uyingacha qidirib boradi. Kim? Nima deyapsan? Ya, aloqang qidirib ketdi deganim. Tushuntiribroq gapir. Kim ketdi? Qayerga ketdi? Nimaga ketdi? Aloqang qidirib ketdi. Qorovullarga nima maqsadda kelgansiz deysa, aytmabdi. Mani chaqirib yetishdi. O'zi qani? Xonamda o'tirib. Sani xonangda nima qiladi? Ha, nima qilay? Qo'lidan yetaklab qolanga olib chiqib boraymi? Sen xavotir olma do'stim. Men ozgina biroz qo'rqitdim uni. O'zini sal yig'laganday bo'lib turibdi. Bu yaxshi bo'ladi. Hozir ozgina o'ziga kelib, keyin ketadi. Qaytib umuman seni bezovta qilmaydigan qilib gaplashdim. Bo'ldi. Nima bo'lsa ham Nazira yetib bormasa bo'ldi-da shu gaplar. Balki yetib borgandir. Nimalar deyapsan? Shuncha odam bilib turibdi-yu, nima xotiningga yetib bormaydi deb o'ylaysan? Bilmaydi, bildirmaymiz. Xo'p, hozir uyinga bor. Tinch bo'lsa tinch. Agar tinch bo'lmasa, kechirim so'raysan, yalinasan, bir nima qil ushlab turasan, tushundingmi? Men o'zim borib tinchitaman. Xo'pmi? Yaxshi. Men orqa eshikdan chiqib ketaman. Marhamat. Sabr aka. Sizdan shu paytgacha hech narsa talab qilmadim. Bironta shart qo'ymadim. Bundan keyin ham buna qilish niyatim yo'q. Faqat bitta iltimosim bor. Agar butunlay ketmoqchi bo'lsangiz, ogohlantirib keting. Indamasdan yo'q bo'lib qolmang. Xotinimga bildirib bekor qilding. Ishxonamga bekor bordi. Lekin xotiningizga men bildirganim yo'q. Ishxonamga bordingmi?
İltimos, beni keçireyim. Ne beni keçiremem? Kanak kılıp keçiremem. Sizi yok atıp o işten korktum. Yok atıp buldum. Bilemem. Not doğru iş kıldım. Lekin sizden hafamaz mı? Oldunum etken ben bu hakkıda. Eğer aileyiz için, Nazir için bulsa... ...ben bunu doğru kabul kılamam. Çünkü pay devamında şu bitti yine hatanı kıldım. Geçireyim. İltimos. Gitmeyin. Ben için. Uzun yetken değil. Adolatsizlik kılamayayım ben. Hop. Sizden hiç narsa soramayayım ben. Telefonda keplaşıp dursak, her zaman da bir martta kep dursayız bu oldu. Dostum. Singlim, siz bilen kelişkenimiz değil, bana okur gibi maddeki uğruştayız. Kelişkendik siz bilen. Hafa bo'lmaysan dostum. Menga seni kayfingdan ko'ra oilangni tinchligi muhim. Qani endi tur ketdi bu. Ona kızım qani? Assalomu alaykum dostum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Choping xonangizga kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni kechir. Ovqat yeysizmi? Bilaman. Senga juda ham ko'p azob berdim. Kechir olsang kechir. O'zingizga kelganingizdan xursandman. Endi boshqa nohaqlik qilmaysiz deya umiddaman. Kiring. Ona qizim mana. Mana aziz teletomoshabinlar, voqeaning qanday kechganiga guvoh bo'ldingiz. Bir yigitning hayotida bo'lgan birgina hodisa orqali adashishlar hayotimizga kirib kelishini ko'rdingiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, boshida qahramonimizning tutgan yo'li o'zi uchun to'g'ridek tuyuldi. Go'yo hammasi adolatli, hammasi tartibli. Lekin nafs baribir o'zini ko'rsatdi. Erkak kishidagi nafsga uchib mana shu yo'lga kirish ham, ayol kishidagi faqat meniki degan nafs ham asta-sekin o'z kuchini namoyon qildi. Ko'rsatuvimiz boshida oilaning inson hayotida eng asosiy tushuncha ekanligini aytib o'tdik. Nafs yo'lidagi qing'ir yo'llar boshida go'zal bo'lib ko'rinsa-da, lekin bora-bora oila deb atalgan katta bir qo'rg'onga putur yetkazishga olib keldi. Haliyamku bu voqeadagi kelinimiz aqlli ekan. Sabr bilan kuzatdi hammasini. Agar boshqacha fikrlaganda edi, oila allaqachon buzilib ketardi. Oilangizni ehtiyot qiling. Tinchlik, xotirjamlikda yashang. Yana zangori ekran orqali diydorlashguncha, xayr azizlar.